bo'lishdi. So'nggi yillarda xalq ta'limi sohasida tub islohotlar amalga oshirilayotgan bo'lib, o'qituvchilarning zamonaviy texnologiyalar asosida dars o'tishlariga, ularning kasbga nisbatan mas'uliyatlarini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu jarayonda tizimda faoliyat yuritayotgan fan metodistlariga katta mas'uliyat yuklatiladi. Muxbirimiz Toshkent viloyatidan tayyorlangan lavhasi bilan mavzuni davom ettiradi. Toshkent viloyati xalq ta'limi boshqarmasi tashabbusi bilan Respublika ta'lim markazi hamkorligida Oqqo'rg'on tumanida tashkil qilingan o'quv seminarida qayd etilganidek, fanlarni o'qitish metodikasi va o'quvchilar bilimlarini baholashning zamonaviy uslublarini joriy qilish orqali ta'lim sifatini oshirishga erishiladi. Tizimda baholash mezonlari asosida tuman, shahar, xalq ta'limi bo'limlari fan metodistlari faoliyatining samaradorligini tahlil qilish va ularning reytingini shakllantirish yo'lga qo'yilmoqda. Joriy yilning 1-apreldan boshlab metodistlarning ish haqi miqdori oliy toifa o'qituvchining bazaviy tarif stavkasi miqdoriga tenglashtirildi. Bu esa har bir fan metodistini izlanishga, yangilikka intilishga undaydi va buning natijasi yoshlarga berilayotgan ta'limda o'z aksini topadi. O'zbekiston xalqaro PISA tadqiqotida ishtirok etadi. Bu xalqaro tadqiqotda metodistlarning o'rni juda ham katta. O'quvchilarimizni mantiqiy fikrlash o'rgatish uchun aynan metodistlar o'qituvchilarimizga to'g'ri yo'nalish berishlari kerak bo'ladi. Shuningdek, Perlas tadqiqotlarida ham ishtirok etishdi. O'quv seminarimiz ham aynan shunga yo'naltirilgan. Metodistlarimiz kelgusi o'qituvchilarimizga qanday yo'nalish berib borishlari haqida tushunchalar berib boramiz. Tadbirda ta'lim dasturlarining integratsiyalashuviga asoslangan o'qitishning fanlararo yondashuvini joriy qilish va bu borada ijobiy tajribani ommalashtirish xususida so'z bordi. Ishtirokchilarning qiziqtirgan savollariga javob qaytarildi. Virtual laboratoriyalardan foydalanish, variativ o'quv rejalari haqida katta taassurot oldik. PISA xalqaro dasturiga o'quvchilar va o'qituvchilarga qo'yilayotgan talablar haqida taassurotga ega bo'ldik. Endi buni biz hozir o'zimiz uchun hududlarga borib, amaliyotlarda keyin joriy qilamiz. Seminarda fan metodistlari faoliyatidagi kamchiliklar ko'rsatib o'tildi, ularga metodik tavsiyalar berildi. Bu kabi tadbirlarni har bir tuman, shahar, xalq ta'limi bo'limi kesimida tizimli tashkil qilishga kelishib olindi.